Понятки bormi? Bor, Короче, bor, manga nima kichkinalik qildi bu. Bo'lmaydi, kattarog'iga almashtirib ber. Nima kichman? Telefon kichkinalik qildimi? Boshqa nima bo'lishi mumkin? Telefon, конечно. Ha, Pro sizni kichkinalik qildi, shunda Да, Max да. qilib berish kerak. Да, 17 Pro Maxga almashtirib ber. Bo'ldi, qilib beramiz. Kodi nechi ekan buni? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yomon ehtirosli gapirar ekansiz. Hech qayerda alishmagan buni? Yo'q, Xudo xohlasa. har doimgidek. Har doimgidek Manga aytyapman. o'xshagan. Просто de, man bunaqa telefon ishlatib o'rganmaganman. Shunchaki подарка qilishuvdi просто. Kattaroq telefon ishlatib o'rganganman. Даже ushlagim kelmaydi qo'lga. Yo'q, e? Да. Kichkinalar to'g'ri kelmas ekan sizga. Да, to'g'ri kelmaydi. Kattasiga. Так, коробка larda bor ekan, lekin telefoningiz holati zo'r ekan, идеальный ekan. O'zimga o'xshagan bitta. O'ziga o'xshagan. Yana Nechi pul, nechi pul bo'lsa berasiz buni endi? Qancha qilib berasiz? O'zingiz aytaveringchi bitta. Qancha berasiz? Chiroyli narx Yana aytingchi. qancha berasiz? Har doimgidek. 700 bersam bo'ladimi? 800. Ya, 8 qimmatli 900. qiladi. 750 max olamiz. Bittasini ayting. 1000. 700 beraman, bo'ladimi? 1000 bera qolingiz. 800 bering или 1000 bering. 720. Потолок ini aytdim sizga, to'g'ri, telefoningiz holati yaxshiligi uchun. 750. Ya, 720 zo'r narx. 750. Rozi bo'lib bering. Rozi bo'ling, shuncha yo'lga kelib ketyapsiz. Mandan O'sha telefon kelyapman-da, olsiz. shu Man savolga. постоянно клиент man uchinchi marta kelyapsiz. 750 olaman, bersa tamom, bo'ldi. 750 rozi bo'lasizmi? Bo'ldi. Bu 17 max qilib beramiz. Bo'ldi, qilib berasiz. Bu tekshirib olaman, pul sanab beraman.